Ali roziyallohu anhuga yaqin bo'lgan kishilardan Kumayl ibn Ziyod. Bir kuni Ali roziyallohu anhu bilan birga chiqdik. Qabrlarda oldiga kelganimizda Ali qabrlarga qarab, "Ey qabr egalari, ya ahlal bala, ya ahlal vahsha, sizlarda nima xabarlar bor?" dedi-da o'zi gapirdi. "Endi bizdagi xabarlar shuki, mollaringlar taqsim qilindi, bolalaringlar yetim bo'ldi, juftlaringlar boshqa yerlarga tegib ketdi. Bizdagi xabar shu. Sizlarda nima xabar?" So'ngra menga o'girilib dedi: "Ey Kumayl, agar ularga javob berishga izn berilganida, albatta zodning eng yaxshisi taqvo edi deb aytishardi" dedi. "Fa inna khayroz zodi taqvo." To'planadigan, o'zi bilan olib ketiladigan narsani eng yaxshisi taqvo deb aytishgan bo'lardi dedi. So'ngra: "Ya Kumayl, al-qabr sunduqul amal va indal mauti yatikal xabar." "Ey Kumayl, qabr amallarning sandig'idir. O'lim oldida senga albatta xabar keladi" dedi. Yana aytardi: "Yaxshilikka buyurasizlar, yomonlikdan qaytarasizlar. Allohning ishida jiddiy bo'lasizlar. Aks holda ustingizlarda tog'iylar hukm bo'ladi. Ular sizlarni azoblaydi. Sizlarni azoblagan uchun ularni Alloh azoblaydi. Tog'iylarni Alloh azoblaydi, birodarlar." Xoris rivoyat qiladi, Ali dedi: "Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarasizlar. Aks holda ustingizga yomonlaringiz boshliq bo'ladi. So'ngra yaxshilaringiz duo qiladi, ammo duoyinglar ijobat bo'lmaydi." Bu ummatda boshqa ummatlardan ajratib turadigan narsasi amru ma'ruf nahi munkar qiladi. Agar mana shu farzni tark qilsanglar, yomonlaringlar podshoh bo'ladi ustingizlarda. Endi ichingizdagi yaxshilar duo qiladi, amin deb turarasizlar, duoyinglar ijobat bo'lmaydi. Nima sabab? Amru ma'ruf nahi munkar qilmay qo'yganligimiz uchun. Menga nima deb ketadigan bo'lib qolganligimiz uchun. O'lib ketmaydimi deb qo'yadigan bo'lib qolganligimiz uchun.